Assalomu alaykum. Mi Buds 3 Pro haqida gaplashamiz. Hop. Naushnikimiz ana upakovkasi shunaqa holatda bo'ladi. Hop, ichidan naushnikimiz ana o'zi, mana. Keyin bunaqa kutuvchada o'zining maxsus ambushuralari, ya'ni vakumlari. Keyin Type-C 120 chiqadi, mana 3 xil o'lchamda vakumlari Type-C 120. Hop. Naushnikimiz ana o'ziga keladigan bo'lsa, bunaqa yapaloq ko'rinishda bo'ladi. Alt tarafta bir teknopka bilan cihazlangan. Birinci madde telefonumuzga ulayotganimizda yoki bo'lmasam naushniklarga restart berish uchun kerak bo'ladi. Orqa tarafta Redmi yozug'i bor. Pastki tarafta zaryadlash uchun Type-C port joylashgan. 1 amperli sifatli kalla bilan zaryadlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, 5 vatli simsiz zaryadlashan bor. Wireless charging qo'llab quvvatlaydi. Alt tarafta LED indikator. Xo'p, case ochadigan bo'lsak, naushniklarimiz. Xo'p, mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi mana. Ustki tarafi yaltiroq, yorug'ligini qaytaradigan. Har bitta quloqda 3 tadan mikrofon joylashgan. Bitta, ikkita, uchta. Xo'p, shuma podavleniya bor, shuning hisobiga har bitta quloqda 3 tadan mikrofon joylashgan. Ovozni, shovqinni juda ham yaxshi kamaytiradi. Bemalol metro ovozi, mashina ovozi, samolyot ovozini ham o'chirib qo'yadi deyapti. Ishlab chiqaruvchining o'zi tekshirib ko'rdim, haqiqatda shuma podavleniyasi yaxshi ishlayapti. Undan tashqari yana ikkinchi rejimi bor, shaffoflik rejimi bor. Ya'ni uzoqroq deb o'tgan ovozni imkon qadar bizga yaqinlashtirib, tashqaridagi ovozni quloqchimni dinamiklardan chiqarib beradi. Ya'ni tashqarini yana ham yaxshiroq eshitamiz. Xo'p, shuma podavleniyasi yana bitta yaxshi xususiyati, faqat ashula eshitish uchun emas, kutubxonada ham foydalansak bo'lar ekan bu naushniklardan. Ya'ni kutubxonada kitob o'qiyotganimizda shovqin bo'ladigan bo'lsa, naushnikni yoqib, shuma podavleniyasini ishga tushirib qo'yadigan bo'lsa, kitob o'qishimizga tashqaridagi ovozlar xalaqit bermaydi. Ikkala quloqda ham aytganimda 3 ta mikrofon, bundan tashqari autoplay pauza bor. Qulodan olganimizda muzikaga pauza beradi. Xo'p. Yana bitta yaxshi tarafi bu naushniklarni. Yana bitta yaxshi tarafi birdaniga ikkita telefonga ulana oladi. Ikkita telefonga ulab turib, galma-galdan foydalansak bo'ladi. Yana qanaqa? Bittasida shuni eshitamiz, uni pauza qilamiz, ikkinchisini ishlatamiz. Shunaqa holatda o'zim tekshirib ko'rdim, haqiqatda ikkita telefon gulanyapti. Quloqchillarda IPX4 namlikdan himoya bor. Bemalol yomg'ir tegganda yoki bo'lmasam sport bilan shug'ullanayotgan bo'lganimizda quloqdagi har xil terlashlardan himoya qiladi IPX4. Bluetooth naushnikimizga zarar yetkazmaydi. Ovoz sifati juda ham yaxshi, baslari, akustikasi sifatli ovoz. Quloqqa taqqaningizda ham o'zi bu muzikani qo'ysanglar ham darrov bilasizlar. Keyin yana bitta qulay tarafi naushnikimizni, naushnikning o'zida, quloqchinlarning o'zida tezkor zaryadlash bor, ya'ni bunda emas, bu mana qo'yganimizdan keyin agar quloqchinlar keysdan 10 daqiqa zaryad olsa, bemalol 3 soat tinmasdan tinimsiz ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ishlab chiqaruvchining o'zi aytishi bo'yicha naushniklar o'zi to'liq zaryad bilan 6 soat ishlab bera oladi. Shuma podavleniyasini o'chirgan holatda, agar shuma podavleniyasini yoqadigan bo'lsa, zaryad sarfi ko'payadi. Telefonda gaplashadigan bo'lsa ham zaryadkani sarfi ko'payadi. Naushniklar sifati zo'r. Bemalol tavsiya qilib sotsanglar bo'ladi. Redmi, Xiaomi telefonlarida animatsiya bilan ulanadi. Sensorlari ham tez ishlayapti. Shuma podavleniyasini yoqish uchun sensorni bosib turamiz, yoqiladi. O'chirish uchun ham sensorni bosib turamiz, o'chiradi. 2 marta bosadigan bo'lsa play yoki pauza, telefon jiringlaganda ham 2 marta bosib ko'taramiz. Telefonni qo'yish uchun 3 marta bosamiz. Ashula ishlatganimizda o'ng tarafi 3 marta bosadigan bo'lsa, keyingi ashulaga o'tkazadi. Chap tarafini 3 marta bosadigan bo'lsa, oldingi ashulaga qaytaradi. Sensorlari ham sirasi ishlayapti. Xatoliklar bo'lmayapti. Sifati zo'r, bemalol tavsiya qilib sotasizlar.